Assalomu alaykum, futbol xulosmantari e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real Futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Yevropa Chempionlar Ligasi tarixida bu holat ikkinchi marta sodir bo'ldi. Real Madrid Dortmundning Borussiyasiga qarshi o'yinda aql bovar qilmaydigan comebackni amalga oshirdi. Madrid Extra xabariga ko'ra, bu Chempionlar Ligasi tarixida o'yin davomida 0-2 hisobida mag'lub bo'layotgan jamoa 5-2 hisobida g'alaba qozonishga muvaffaq bo'lgan ikkinchi o'yindir. Birinchi marta bu 2023 yilning fevralda sodir bo'lgan. O'shanda ham Real Madrid buni qilgan. O'shanda madridliklar Enfieldda Liverpoolni mag'lub etgan. 14-chi daqiqagacha 2 marta gol o'tkazib yuborgan madridliklar yakunda bunga 5 marta javob berishgan. O'sha kuni Karim Benzema kabi Vinicius dubl qayd etdi, yana bir golni Eder Militao kiritgandi. Borussiya Dortmund safarda Realni hech qachon yenga olmagan. Borussiya Dortmund Chempionlar Ligasida Santiago Bernabeuda hech qachon Realni mag'lub eta olmagan. Dortmund klubi UEFA Chempionlar Ligasining 3-chi turda murabbiy Carlo Ancelotti jamoasiga safarda mag'lub bo'ldi 2-5. Shu tariqa Borussiya Santiago Bernabeuda bo'lib o'tgan Chempionlar Ligasida hech qachon Realni 8 uchrashuvda mag'lub eta olmagan. 6 mag'lubiyat, 2 durang. Bitta stadiondagi g'alabasiz 8 o'yindan iborat seriya Chempionlar Ligasi tarixidagi eng yomoni. Dortmund klubi so'nggi bor 2014 yilda Chempionlar Ligasining chorak finalida o'z maydonida Madridni mag'lub etgan. Umumiy hisobda Borussiya 2 ta o'yinda mag'lub bo'lgan. Ishonchli koeffitsientlar izlayapsizmi? Unda sizga kommentariyda yozilgan yangi omad silkasi yordam beradi. Silka orqali ro'yxatdan o'ting, Real Food promo kodini yozib, turli bonuslarga ega bo'ling. Vinicius Yevropa Chempionlar Ligasida ilk bor hat-trick qayd etdi. Vinicius Junior Chempionlar Ligasidagi ilk hat-trigini qayd etdi. Braziliya terma jamoasining 24 yoshli vingeri Realning Chempionlar Ligasi umumiy bosqichining 3-chi turida Dortmundning Borussiya klubi ustidan irodali g'alaba kelishiga yordam berib, 62-chi, 86-chi va 93-chi daqiqalarda gol urdi. Qolaversa, bular Viniciusning yangilangan Chempionlar Ligasidagi ilk golidir. Joriy mavsumda Vinicius madridliklar safida atigi 14 o'yinda maydonga tushib 8-ta gol urdi va 5-ta golli uzatmani amalga oshirdi. Borussiya Dortmund ustasi 2-0 dan 5-2 nimalar bo'lganini o'zim ham tushunmayapman. Borussiya Dortmund klubi bosh murabbiy Nuri Sahin Chempionlar Ligasi orasida Real Madriddan uchralgan mag'lubiyatdan so'ng o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Nima bo'lganini tushuntirish qiyin. Birinchi bo'limda juda yaxshi o'ynadik. Ikkita chiroyli gol ham urdik. Ikkinchi bo'lim juda uzoq davom etishini bilardik. Yakka-yakka o'ynaganimizda tezlik yetishmay qolgan epizodlar bo'ldi. Tanaffusda shogirdlarim bilan bu haqda gaplashdik. 2 daqiqa ichida 2 gol o'tkazib yuborish bizni ruhiy tomondan ancha qiynab qo'ydi. Biz to'p bilan yaxshi o'ynadik va hisob 2-2 bo'lganida 3-chi golni kiritishimiz mumkin edi. Muvaffaqiyatli natijaga umid bor edi. Lekin biz yomon himoyalandik. Ularda individual mahorati yuqori futbolchilar bor edi. Endi bu mag'lubiyatdan saboq chiqarib, kelasi safarlarda bunday xatolarni takrorlamasligimiz kerak, deydi Borussiya Dortmund ustasi. Ancelotti: mavsumning eng yaxshi taymini o'ynadik. Madridning Real klubi bosh murabbiyi Carlo Ancelotti Dortmundning Borussiyasiga qarshi Chempionlar Ligasi o'yinida jamoasining comebacki sabablarini aytib o'tdi. Futbolchilar birinchi bo'limda juda uyatchang harakat qilishdi. Biz ko'proq energiya bilan o'ynashimiz, ko'proq tavakkal qilishimiz, kuchliroq bosim qilishimiz kerak edi. Tanaffusda tizimni o'zgartirdik va keyin mavsumning eng yaxshi taymini o'ynadik, lekin taktik shakllanish asosiy narsa emas. Futbolchilarning munosabati muhim, jamoa butunlay boshqacha ritmda o'ynadi. Birinchi goldan keyin hammasi o'zgardi. Bu bo'lim biz uchun burilish nuqtasi bo'ldi, deya Ancelottidan iqtibos keltiradi Madrid Extra. Vinicius birinchi taymdan so'ng Ancelotti bizga bitta gol ursak comeback bo'lishini aytdi. Real Chempionlar Ligasi 3-chi turda Borussiyani o'z maydonida qabul qilib 5-2 hisobida g'alaba qozondi. O'yinda Vinicius hat-trick qilgan bo'lsa, Vasquez va Rudigerlar bittadan gol urishdi.
Uchrashuvdan keyin braziliyalik futbolchi o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Birinchi taymdan keyin kiyinish xonasidan Ancelotti bizga bitta gol ursak comeback qilishimizni aytganda, "Men bu klub uchun borimni berishga tayyorman." Muxlislar Oltin to'p va mening ismimni aytib baqirishdi. "Bu meni quvontirdi va ulardan minnatdorman," dedi Vinicius. Madridliklarning keyingi o'yini Barselonaga qarshi bo'lib o'tadi. Kataloniya jamoasini esa undan oldin Bavariya bilan bo'lib o'tadigan bahs kutib turibdi. Enrike Yevropa Chempionlar Ligasida qatarliklar davridagi PSG murabbiylari orasida eng yomon natijani qayd etmoqda. PSG Luis Enrike qo'l ostida Chempionlar Ligasida 15 ta o'yinda faqat 6-tasida g'alaba qozondi. Parijliklar turnirning 3-chi turida PSV bilan durang o'ynashdi. Enrike boshchiligidagi PSG nufuzli Yevrokubok turnirida 6 g'alaba, 6 mag'lubiyat va 3 durang qayd etgan. Parij jamoasining ispaniyalik mutaxassis qo'l ostida Yevropa Chempionlar Ligasidagi g'alabalari 40% ni tashkil etmoqda. Bu 2011-yilda qatarliklar klubni sotib olgandan buyon jamoani boshqargan murabbiylar orasidagi eng yomon natija. Arsenal Wenger davridan buyon bunday ko'rsatkich qayd etmagandi. Londonning Arsenal klubi Chempionlar Ligasi doirasida Shaxtyor ustidan g'alaba qozondi. Kanoniylar o'z maydonida kechgan bahsda mehmonlar darvozaboni Dimitrining avtogoli evaziga g'alaba qozonishdi. Umumiy bosqichning 3-ta raundidan so'ng Mikel Arteta jamoasi 7 ochko to'pladi va birorta gol o'tkazib bormadi. 3 marta gol urdi. Squashka xabariga ko'ra, Arsenal 2007-yilning noyabr oyidan beri jamoani Arsen Wenger boshqargan paytdan beri birinchi marta ketma-ket 3-ta Chempionlar Ligasi o'yinida o'z darvozasi saqlisizligini saqlab qolishga muvaffaq bo'ldi. Umuman olganda guruh umumiy bosqichining so'nggi 6-ta uchrashuvida londonliklar bor yo'g'i 1 marta gol o'tkazib borishdi. Arsenalning Yevrokuboklardagi navbatdagi raqibi Inter bo'ladi. O'yin 6 noyabr kuni Italiyada bo'lib o'tadi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.